12ga. Endi u yoqqa qo'shilganda kelib kelib. To'q erkak, uchinchi bolasi. Mana suti 18 litr sut bor kerak. 212. 212 ming bo'lib o'tiradi. 200 ming bo'lib kim boqadi? Manichi aka, 3 oy boqsangiz, 3 oydan 4 oy. Boqori bunaqalar. Bo'pti, 12ga bo'ladi. 212 ming, 212 mingga berib ekan. 4 qo'y sotasiz aka. 4 qo'y kichkina bo'lgan. Aqchasini Kechirasan. Shunda bu qanchaga ketib qoldi bu? 215 mingga sotildi. 215 mingga sotildi. Qaymoq qanday ekan, do'stim?